Endi haydovchilarga maxsus markazlarda davlat raqam belgisi va qayd etish guvohnomasini berish bilan birga transport vositasidan ekologiya chiqayotgan zararli moddalar miqdori ham tekshirilib, uning natijasiga ko'ra maxsus ekologiya stikerini berish yo'lga qo'yilmoqda. Bu jarayon Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasining ro'yxatga olish diagnostika markazida amalga oshiriladi. Dastlabki lavhamiz mazkur yangilik haqida. Ma'lumotlarga ko'ra, avtomobillarni ro'yxatga olish yoki qayta ro'yxatga qo'yish jarayonlari 3 bosqichda amalga oshiriladi. Dastlab davlat xizmatlaridan foydalanish uchun kelgan transport vositalari kirish qismidagi yo'laklar bo'ylab tartibli harakatlanadi. Statsionar kameralar har bir avtomobilning davlat raqamini qayd etadi va yagona axborot tizimi bilan taqqoslaydi. Qarzdorligi yoki taqiq mavjud bo'lgan transport vositalari alohida yo'lak orqali ma'muriy binoga yo'naltiriladi. Agarda qarzdorlik holati va boshqa kamchilik aniqlanmaydigan bo'lsa, monitorda yashil rangda o'q yo'l yozuvi chiqadi va haydovchi harakat davom etishi kerak bo'ladi. Shuningdek, murojaatchining taqdim etgan hujjatlari mas'ul xodim tomonidan planshet yordamida elektron tizimlarga avtomatik tarzda kiritiladi. Ma'lumotlar tasdiqlangandan keyin planshetda murojaatchining telefon raqamiga tegishli, ya'ni qonunchilikda nazarda tutilgan to'lovlar miqdori va to'lanish kerak bo'lgan hisob raqamlari ko'rsatilgan SMS xabardoma keladi. Murojaatchi o'z xohishiga ko'ra ushbu to'lovlarni mobil ilovalar orqali ham to'lashi mumkin. Shuningdek, bunday imkoniyat mavjud bo'lmasa, ushbu joyda tashkil etilgan kassa xizmatlari orqali ham amalga oshirishi mumkin. Keyingi bosqichda diagnostika markazi xodimi transport vositasidan atrof muhitga chiqayotgan zararli moddalar miqdorini tekshiradi. Ekologik ekspertiza natijasidan kelib chiqib, haydovchiga qizil, sariq yoki yashil stiker ajratiladi. Keyingi uskuna olib kelganmiz, bu uskunamiz avtotransport vositalarini tabiatga yetkazilayotgan zararini 4 ta komponent usulida tekshiriladi. Ekologik jarayonda avtotransport vositalarini tabiatga yetkazilayotgan zarar 3 turga bo'linadi. Bu ya'ni yashil stiker, sariq stiker va qizil stiker. Ekologik holati yaxshi bo'lganda yashil stiker beriladi. Avtotransportni qizil stiker bilan baholangandan keyin u avtotransportning harakati shaharda cheklanadi. Qizil stiker olgandan keyin iloji boricha o'sha yashil stiker olishga harakat qilish kerak. Uning uchun avtotransportda aniqlangan o'sha ekologik ekologiyaga zarar yetkazilayotgan texnik kamchiliklarni bartaraf qilish kerak. Hamma to'lovlar amalga oshirilgandan so'ng transport vositasi oxirgi bosqichga yo'naltiriladi. Bu bosqichda transport vositasi egasining qo'liga avtomobil tex pasporti beriladi va belgilangan stiker mashinaning old oynasiga yopishtiriladi. Shu o'rinda bir ma'lumot, endi davlat raqam belgisi fuqaroga berilmaydi, balki markaz xodimining o'zi avtomobilga o'rnatib beradi. Yana bir yangilik, davlat raqam belgilarini yetkazib berish xizmati ham yo'lga qo'yilmoqda. Markazda Ichki ishlar vaziri o'rinbosari, jamoat xavfsizligi departamenti boshlig'i Bekmurod Abdullayev ishtirokida matbuot anjumani o'tkazildi. Jarimalar qanaqa bo'ladi? Misol uchun, agar qizil stiker olgan haydovchilar Toshkent shahrida harakatlanishi qiyinchilik bo'ladimi yoki umuman harakatlanmaydimi? Shaharda hozirgi kunda hokimiyat, ekologiya vazirligi, transport vazirligi bilan hamkorlikda o'sha 3 ta bufer zonalar ishlab chiqiladi, ya'ni o'sha shahar asosiy markazi, demak, o'sha yashil stikerli avtolovlar uchun ochiq bo'ladi. Shaharning o'sha undan keyin sariq zona, bu demak, sariq stikerli haydovchilar harakatlanishi mumkin bo'ladi va albatta agar qizil stikerlik avtolov bo'lsa, u o'sha shaharning o'sha aylanma yo'li bor, kalsovoy deymiz, mana shu yo'l va undan tashqarida harakatlanish imkoniyatiga ega bo'ladi. Mana shu ekologik stikerlar qachondan amaliyotga tatbiq etilishi kutilmoqda? Endi men sizga aniq vaqtini hozir ayta olmayman. Tegishli hujjatlarni oxirigacha yetkazib ishlab chiqishimiz kerak va qaror imzolanadi. Mana shu qaror imzolangandan so'ng bu tizim albatta tez kunlarda ishga tushadi. Ma'lumot berilganidek, kelajakda respublikamizdagi 88 ta ro'yxatga olish diagnostika markazi hamda 216 ta hududiy tuman bo'limlarini ekologik diagnostika uskunalari bilan jihozlash rejalashtirilmoqda.